Интернет телевизор умрını bitirdimi? Mendan sorasangiz ha. Internet unda faoliyat yuritayotgan televiziya xodimlarini ham umrini bitirdi, bitiryapti, oz qoldi. Eng sodda misollar orqali tushuntiraman. Bugun tezkor zamonda yashayapmiz. Insonlar harakat davomida postlarni o'qishni, xabarlarni o'qishni, eshitishni, video, filmlar tomosha qilishni istaydi. Hammaning qo'lida telefon va internet. Yoki hech ko'rdingizmi televizor ko'tarib yurgan odamlarni? Yo'q. Endi odamlar oldingidek soat 8 da beriladigan xabarlarni televizor orqali kutmay qo'ydi. Nega? Chunki internet buni sizga istagan vaqtingizda, istagan joyingizda taqdim qilyapti. Yana nima? Seriallar, filmlar, internetga kirib, istagan serialingizni xohlagan tilingizda tomosha qilishingiz mumkin. Agar reklama sizni bezovta qilsa, ikki barmoq harakati bilan reklamani o'tkazib yuborish yoki ozgina ortiqcha pul to'lab umuman reklamasiz kino, filmlar, seriallar tomosha qilish mumkin. Xo'sh televizorchi, unda bunday imkoniyatlar yo'q. Har tomonlama televizorning imkoniyatlari chegaralangan. O'ylab qaralsa, televizor biz istagan narsalarni, dasturlarni emas, o'zi istagan dasturlarni, ko'rsatuvlarni taqdim qiladi. Bu bilan ularning faoliyati zararli demoqchi emasman, o'ta zararli demoq. Chunki 5 ta odamni chiqarib qo'yib, bir-birining hayotini, shaxsiyatini muhokama qilib, butun xalqning oldida sharmanda qilayotgan televideniya xodimlaridan ilm, bilim, madaniyat, ma'rifat nima o'rganish mumkin? Hech narsa o'rganish mumkin emas. Insonning bidasini qotiradigan, qalbini muzlatadigan dasturlar, shoular to'li toshib yotdi. Beldan past haqida latifalar, har xil chiqishlarni oila davrasida kuzatib o'tirgan ota farzand, ona bola o'rtasida hayo pardasini buzib tashlashyapti. Yo gapim noto'g'rimi? Men sizga internetning afzalliklari haqida ham ko'proq gapirish istardim. Nega? Chunki biror maqsadga tezroq erishishingizda internet katta yordam beradi. Hozir dunyo bir kaftga sig'adi. Ishonavering. Dushanba anons ko'rib, yakshanba filmni tomosha qilish uchun bir hafta kutish shart emas. Qo'lga telefonni oling, kiring, tomosha qiling. Yoqmagan sahnalarni o'tkazib yuborsa ham bo'ladi. Bunday imkonlarni berayotgan Netflix, Blue TV, Amazon, YouTube, yana bilmadim, bir qancha internet platformalari borki, siz nafaqat filmni ko'rishingiz, u haqida oldindan odamlarning fikrlarini o'qishingiz, filmning reytingi qay darajada ekanligini bilishingiz mumkin. Hurlik zamoni, ozodlik zamoni, shunday emasmi? Yoqtirgan narsangizni qayta-qayta ko'rishingiz mumkin. Televizorda esa bu soatlar belgilangan. Mana shu soatda meni oldimda bo'lishing shart, ishingni tashla, bolangga qarama, menga qara. Yo'q, unday qaramlik zamoni o'tdi. Siz mana shu to'rtburchak televizor qolipiga bizni sig'dirishga, jimjimador, ko'zni qamashtiruvchi sahnalar bilan odamlarni aldashga urinmang. Voqeaga real qarashga, aniq maqsad sari ildam qadam tashlashga o'rganadigan paytlar keldi. Hech bir narsa adolatga, haqiqatga bo'lgan insonning ichki istaklarini to'xtatib qololmasligini tushunib yetishimiz kerak. Internetdan televizor tugul maktab bermagan ta'limni o'rganish mumkinligini bilib qoldik. Agar chet tillarini rus, turk, ingliz tillarini bilsangiz, internet yanayam ko'proq imkon eshiklarini ochadi. Bu telefon va undagi internet faqat televizorni emas, boshqa ijtimoiy tizimlarni ham nazorat qilish imkonini beradi. Televizordachi, televizor qarshi tarafga bir narsalarni o'rgatishni emas, qarshi tarafdan bir manfaat olish uchun ishlaydi. Orasiga reklamalar tiqadi, soatlab konsert qo'yadi. Siz uni o'tkazib ham yubora olmaysiz. Har kimning o'z zamoni, o'z makoni bor. Televizorning oxirgi chiranishlari, lotereya shoulari, reality shoulari bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Bundan ham odamlar zerikadi. Yolg'onlarga, ko'z bo'yamachiliklarga ishonmay qo'yadi. Bir kun baribir hammaning ko'zi ochiladi. Bir kun kelib hammaga haqiqat kerak bo'lib qolishi aniq. Televizorning o'rniga kelgan yangi qurolni to'g'ri maqsadda foydalanib qolishingizni istayman. Yaratgan egam ilmingizni ziyoda qilsin. Ko'rishguncha, xayr.